Voy, men ham studiyam, bu bizdan sindirishga kelyapti. Bizaga farqi yo'q. Studiyasi bilan qo'shib bitamiz. Deylik, siz hozir meni oldimda emas, o'zingiz vijdoningiz oldida o'tiribsiz-da. Qani vijdoningizga qarab ayta olasizmi? Sizni boshqaruvingizda O'zbekiston Super Ligasida yoki Pro Ligasida birorta ham kelishilgan yoki o'ziga xos kelishilgan o'yinlar bo'lmadi, hammasi toza bo'ldi deb. Men ikkita murabbiyni aytaman. Ochig'ini aytaman, xafa bo'ldim men. Chunki men bir na jazo tayinlamayman, na u ishni ko'rmayman. Men musobaqa o'tkazaman. Istagan joyga borsam shu gapni aytaman. Peter Hyustra itimni bu maydonda sayram qildirmasdim dedi. Bizaga farqi yo'q. Tekis maydonda o'ynaladigan futbolda bo'ladi-yu. O'sha futbol rivojlantiriladi. Kasallikni borligini tan olish kerak, tamam. Massajist bo'liga qarayotgan bog'bonlar, ancha qonunlarni zo'r bilar ekan boshqalardan. Yozmagan joy qolmadi. Men qo'shnimga yozmadim. Endi u ham duxa yetadigan darajada odam aytgandir, birinchidan. Odamlarni bu yo'ldan qaytarmoqchimi yoki mana aybdor qilib ko'rsatmoqchimi? Nima qilasan? Ularni ham duxini tushirib, dishovi punkt deb unaqa narsa. Assalomu alaykum, Sportsu sayti va uning YouTube'dagi kanali kuzatuvchilari. Dangal loyihasini bu yil hisobidan so'nggi sonini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonimiz deyarli 6 oy kutdik bu insonni kelishini. PFL bosh direktori Diyorak Imomxo'jayev, assalomu alaykum. Va alaykum. Xush kelibsiz. Taklifga yo'q demay kelganingiz uchun rahmat. Xo'p, siz haqingizda ijtimoiy tarmoqlarda va turli saytlarda juda ko'p yomon negativ komment qoldiriladi. Bu haqida undan oldin ko'rishganimiz ham aytdim-ku, qaysi video tagida sizga izoh qoldirilganim. Xo'p, lekin men shuni bitta screenshotni ko'rdimki, sizga endi o'zingizga yozilgan bu bir inson, bir yigit tomonidan etta negativ emas-da, etta tahdid, o'lim bilan tahdid qilingan. O'ldirib ketaman, so'yib ketaman. Shunaqa SMS'dan ko'p olasizmi? O'ttiraman. Bunga qanaqa reaksiya bildirasiz? Oddiy. Normal holat. Sizni kimdir o'ldirmoqchi bo'lsa normal holatmi? Yo, endi bu gapdek faqat. Misol uchun O'zbekistonda bir bedarvoza joy emas. Duch kelgan odamni kelib o'ldirib ketadigan. Men u narsani qo'yganimga ham sababi tushundim, nima nazarda tutilganligini. Sudga ham bermoqchi bo'ldim, hattoki qaysi ma'nodaki o'sha yigitdi. O'tta men endi bunaqa narsalarni ko'p olaman, odatiy holat u. Qizim bilan tushgan rasmimni tegiga shunaqa yozilganda o'sha narsa sal xafa qiladigan narsa, chunki hammaning o'zining shaxsiy hayoti bor, boshqasi bor. U narsa ozgina muqaddas bo'lish kerak. Odamda ozgina farosat bo'lsa, nima yozayotganini, qayerga yozayotganini bilish kerak. Hatto o'zimga bo'ladigan narsalarga juda ham bir neutral qarayman. Normal jarayon. Muxlislar ham qachondir jahli chiqadi, boshqa qiladi. Men xursand bo'ladiganim, ularning orasida juda ko'pi keyinchalik ko'rishganda yoki boshqa qilganda fikridan qaytgan, kechirim so'raganlar ham ko'p. Men umuman boshqacha o'ylagan ekanman. Men boshqacha informatsiyaga ega bo'lgan ekanman deb. Keyin men endi negativdan ko'raman. Negativi ham negativdan farqi bor. Misol uchun shunaqangi odamlar bor, shunaqangi bir farosatli, yaxshi aqlli akalarimiz yoki ukalarimiz bor, zo'r tanqid qilishadi. Zo'r tanqid qanaqa bo'ladi sizning nazaringizda? Konkretni tanqid qilishadi, ishimdan noroziligini bildiradi, lekin bir madaniyat bilan, boshqa bilan shunaqangi yetkazishadiki, misol uchun u yetib boradi. Shunchaki so'kishdan olib so'kishga soladiganlar u bir tanqidchi ham deb bo'lmaydi ularni. Ularni qanaqadir jajdasi bor. Nima uchun? Endi men o'tgan safar ham aytdim, misol uchun soha shunaqangiki biz to'g'ri ishlash xohlaydigan odamlarmiz. To'g'ri ishlab turib ham kimlarnidir baribir dumi bosiladi. To'g'rimi? Misol uchun qaysidir jamoa, qaysidir rahbar jamoaniki qaysidir odamni misol uchun qanaqadir bir jazolashga, nimadirdan chetlashtirishga to'g'ri keladi. Ularning ham aka-ukasi bor, qarindoshi bor. Ya'ni hammamiz o'zi aslida kimnidir hayotida yomon qahramonmizdek, yomon obrazdagi qahramonmiz hammamiz. Shuning uchun bu normal jarayon. Ya'ni ishimni tanqid qilish, faoliyatimni tanqid qilish, o'zimni tanqid qilish normal holat. Men o'zim ham tanqid qilganman. Tanqid qilganimda yoki soker klubda yoki boshqa yerda chiqib so'kmaganman-ku. Endi sirasi bir onadan olib, unga solib, bunga solish bu normal jarayon emas. Men normal bo'lmagan odamlar bilan ishim yo'q, to'g'risi. Subyektiv loyihasida o'sha Jamshidxon bitta mavzuni olib chiqdi, shu totalizatordan qurbon, ya'ni totalizatordan jabr ko'rgan insonlar haqida bir kichik hujjatli film bo'ldi va film yakunida Jamshidxon Ziyoxonovda adashmasam, xuddi shunday Jamshidxon Ziyoxonov bitta frazani aytdi. Men shu frazadan sizni bir yil oldin ogohlantirgandim, yodingizda bo'lsa. Butun tarixda Diyor Imomxo'jayev davrida kirib keldi, bookmakerlik kompaniyani ishlari degan gapni hazm qila olasizmi? Yillar o'tdi. Men odamzodni istalgan gapini hazm qila olaman.
Qo'rqmaysizmi? O'zbek xalqi totalizator O'zbekiston kirib kelishini sizni ismingiz bilan eslab qoladi. Shundan qo'rqmaysizmi deb savol bergandi va qaysidir ma'noda Jamshidxon bergan savoldan shuni tushunib yetdimki, bu ish sodir bo'ldi. Bookmakerlik faoliyatini qonuniylashtirishga birinchilardan qo'lni ko'tarib chiqqan inson bu PFL direktori Diyor Imomxo'jayev. Aynan, menimcha ko'rmagan bo'lsangiz, men ozgina shu sitata keltirib o'taman gapidan. Totalizator haqida uni asoratlari, yigitlarni qanchalar bu narsaga kirib ketayotgan haqida ko'rsatib eshitgan. Ko'rgansiz va yakunida nima deb aytirgan emasiz? Aynan sizni ismingiz aytilgan. Vaholanki, siz bu zanjirdagi yo 4 yo 5-chi odam bo'lishingiz mumkin, lekin siz ismingiz aytilgan. Demak, endi u ham duxa yetadigan darajadagi odam aytgandir bu birinchidan. Men uni ko'rsatuvlarini, chiqishlarini hurmat qilaman. O'zini paytida, men kichkinalik paytimda Xayruddin Nuriddinov degan odam ham davr hafta ichida degan dastur qilgan. Shunaqa zo'r gaplar bilan, u boshqa yo'llardan boshlab kelib, keyin va siyosatda gapirib, keyin boshqa yo'ldan chiqib ketadigan bu yo'nalish. Bitta shunaqa yo'nalish. Men endi bu narsani ichidan kirib, chiqib ketgan odamman, misol uchun. Kerak bo'lsa qaytib ham kira olaman. Bunaqa narsa qilish qiyin narsa emas. Spokoyni qilsa bo'ladi, lekin tuhmat yomon narsa. Oldin yaxshilab tushunish kerak. Odam gapirayotganda kelib gaplashsa bo'ladi o'sha odam ham. Men misol uchun Kunuz tribuna ular bilan ham yaxshi aloqalardaman. Misol uchun bemalol oldin tushunib olsa, shu narsani o'zi nima deyilyapti, boshqa deyilyapti, keyin aniq qilsa bo'ladi. Men uni bitta narsasini hurmat qilaman. Agar odamlarni bu yo'nalishdan qaytarayotganligi, ya'ni maqsadi yaxshi. Maqsadi yaxshi odamlar shu yo'nalishdan qaytarayotganligi. Lekin maqsad bilan yo'nalish ham bir-biriga mutanosib bo'lishi kerak-da. Ya'ni odamlarni bu yo'ldan qaytarmoqchimi yoki meni aybdor qilib ko'rsatmoqchimi? Ikkala uni oldin farq qiladi. Lekin shaxsan men odamlarni bu yo'ldan qaytarmoqchi ekanligini sezdim va yakunda men nima demoqchiman? Jamshidxon sizni aybdor qildi demayapman. Men yodingizda bo'lsa, 1 yil qancha bo'ldi? 1 yil bo'ldi birinchi suhbatimizga. 1 yil avval mana shu narsadan siz ogohlantirganimda yo'q, bunaqa narsa sodir bo'lmaydi degandingiz va subyektivdek O'zbekistondagi eng kuchli video loyihalardan birida siz ismingizni e'lon qilinmoqda totalizator bilan yonma-yon. Buni o'zi qaysidir ma'noda yo'q, men odamlarni tuhmati odamlarni fikriga qarab ish qilganimda men o'sha paytda ham aytganman. Ancha ish qilmasligim kerak edi misol uchun. O'sha paytda ham aytganman bu narsaga qanchalik qarshiligim boshqa. Men bitta narsani yaxshi tushunish kerak. Men hozir propaganda boshlandi-da shu narsaga qarshi. Normal holat, ya'ni bu narsani yomonligini odamlarga singdirishyapti. Lekin shungacha ham shu ish bilan shug'ullanilish kerak edi aslida. Chunki bugungi kunda mana ma'lum bo'lyapti, kim o'zini osib qo'yganligi, kim o'zini o'ldirganligi, to'g'rimi? Kim uyini sotib olgan? Kim uyini sotib olgan, kim uyini yoqib olgan, kim otasiga pichoq o'qtalgan? Aslida bu narsa azaldan bor. Bugun ochiq qilinyapti-da. Balki bugun aktualdir shu mavzu. Aktual, aktual bo'lganligi uchun ochiq qilinyapti. Chunki avvaldan har doim bo'lganda bu narsa, har doim bo'lgan. Men har doim men buni legallashtirish yoki boshqa qilish tarafdori emasman. Ikki xil qarash bor. Bizga aytildiki, davlatda puliga tegmalaring. Futbol o'zini o'zi moliyalashtirsin. Biz aytdik, Yevropa o'zini o'zi shunaqa moliyalashtiradi. Yoki bo'lmasa o'sha ikkinchi yo'l. O'sha moliyalashtirish davom etish kerak, temir yo'l yoki boshqa narsa, chunki boshqa narsa yo'q. Futbol juda katta pul talab qiladigan narsa. Lekin aytishadiki, futbol shuncha pulni yeb yotibdi, nima qilyapti? Futbol shuncha pul yeyotganligining sababi faqatgina jahon chempionatiga chiqish bilan emas-da. Futbol kattagina industriya. Buning ichida qanchadan qancha odam oila tebratayotganligini bilish kerak. Faqat futbolchi emas deyapti. Massajist, poliga qarayotgan bog'bonlar, minglab, yuz minglab bolalarimiz sog'lom turmush tarzi bilan shuning ichida qovurilyapti, to'g'rimi? Misol uchun, kim yaxshi futbolchi bo'lib Roma'da o'ynayapti. Ya'ni O'zbekistonda futbolga ajratilayotgan pul faqatgina odamni nazarda tutayotgan soha bo'yicha chiqib ketmayapti-da. Uni foydali qanchadan qancha odam sizlar ham futbol orqasidan pul topasizlar misol uchun. Bunda olib qaraganda-da, soha shu. Unaqa saytlar bor, unaqa telekanallar bor. Ya'ni shu tomondan ham qarash kerak. Endi men aytmoqchi bo'lgan narsam, kasallikni borligini tan olish kerak, tamam. Mana sport kanali PFL o'sha ko'p o'yinlarini berdi. Butun o'sha kerak bo'lsa, ayrim vaziyatlarda o'sha parallel o'yin bo'lganda 4-5 ta telekanallarni band qilib bo'lsa ham berdi-da. Lekin yilning eng yaxshilarini aniqlash o'sha desert joyini Zo'r TV ilib ketdi translyatsiyasini. Sport kanalidagi men ayrim insonlar bilan gaplashganimda ular ham bu narsani bab xursand bo'lib qabul qilmaganini bildim-da. Sizlar tomonidan qaysidir jihatda sport kanaliga nisbatan ozgina hurmatsizlik bo'lgandek bo'lmadimi? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, men bu temada Zohid aka bilan ham gaplashdim. Bu temada Ravshan aka bilan ham gaplashdim. Bizani ikkita yelkamizda bittasida sport bor, bittasida UzReport bor. Agar misol uchun sportdan olib UzReportga berib yuborganimizda, UzReportdan olib sportga berib yuborganimizda to'g'ridan-to'g'ri raqobatchiga, misol uchun u boshqacha narsa bo'lardi.
Ya'ni biz har doim his qilamiz. Sizlarni ham chempionat Aziya bilan raqobatingizni his qilamiz, to'g'rimi? Shunaqangi o'rta yo'nalish tanlashga harakat qilamizki, misol uchun bu ham xafa bo'lib qolmaslik kerak, bu ham xafa bo'lib qolmaslik kerak. Bo'ladi-yu. Azamat bilan bo'ldi, Zohid aka bilan bo'ladi, Rushid aka bilan bo'ladi. Misol uchun o'zi yo'nalishimiz shu. Bu bo'ladigan jarayon-da, bo'ladigan jarayon. Zo'r tavona narsasi bu yerda birinchidan Coca-Cola bilan bizani kelishuvimizda band bor. Ya'ni qanaqa band? Bitta biz shunaqangi loyiha qilishimiz kerak, yilda bir marta sport telekanallaridan emas, xususiy telekanallardan bittasida futbol shousini Coca-Cola bilan birgalikda olib chiqish kerak degan bandimiz bor-da bizani. Biz birinchi navbatda shu narsani bajardik. Men Zo'r tavaga ham katta minnatdorchilik bildiraman. Misol uchun ular ham bizga ozmuncha yordam berishmadi-da. Shuning uchun Zohid aka bilan ham yarim soatdan ko'p gaplashdik, misol uchun bosh qildik. Ular ham tushunishdi. Men 1000 marta rahmat aytaman. Sport ham keldi, UzReport ham keldi. Keyin ularga ham aytdik, sizlar ham bir marta kelib maza qilib ko'ringlar ishlamasdan. Chunki har doim ish bo'ladi. Mana o'zingiz ham ishlaysizda, bosh qilasizda. O'tta Zo'r tavani xodimlar ishlashdi, bosh qilishdi. Shunaqa narsa chiqardik. Va yomon effekt berdi deb hisoblamayman. Men chunki baribir sport telekanalini, UzReport telekanalini, UzReport emas, futbol TV telekanalini ixtisoslashgan auditoriya ko'radi-da. Futbolga qiziqqan, sportga qiziqqan auditoriya. Zo'r TV, Sevimli, My Five, bunaqa millini hamma ko'radi. Bu qaytangi bizga yaxshi effekt ham berdi, misol uchun rostdan ham ko'pchilik ko'ribdi-da. To'g'risi, men hozir javobingizni eshitdim-ku. Zohid aka, menimcha bo'ldi, gap yo'q, ukam demagan bo'lsalar kerak, Zo'r TV'ga berib yuboramiz desangiz. Yo endi ishonchim. Xursand bo'ldim demagan bo'lsa kerak. Men taklifnoma berayotganligim o'zida. Men ham his qilaman-ku. Nima bo'yapti, nima qo'yib turibdi misol uchun. Albatta Zohid aka misol uchun bu narsani bildirmaydi. Lekin biladi-yu odam o'zi. Shuning uchun borib, yotoq bilan tushuntirib. Men shuncha bekordan bekorga ketmayapman, ham UzReportga, ham sportga, hamma sabab tushuntirib, bizani ham o'zimizdan tepamizda turadigan rahbariyat bor misol uchun. Hamma narsani aytib, tushuntirilganligi uchun, ya'ni xafa bo'lsa bo'lsin emas-da. Faqat yilimiz bor. Nima ishim bor? Bunaqa edi. Mas, biz ishlashimiz kerakmi? Kerak paytda sport ham, UzReport ham akamiz deymiz misol uchun. Kerak paytda sport tuzi ham biz muhtojmiz. Sizlarga, sportga, UzReportga sizlar bizani qo'yotgan ishimizni ko'rsatadigan. Shuning uchun ham har doim harakat qilamizki, ana nima desa bo'ladi. Birgalashib qilsa, men Xudoga ming qatra shukr. Profil nuqtai nazaridan olib qaraganimda, endi odamlar aytishi mumkin, hakamlik u bu deyishi mumkin, Xudoga ming qatra shukr, men hakamlik bo'yicha aytaman. Oldingi yillar bilan solishtirganda, misol uchun 182 o'yinda o'zining payti bo'lgan, 100 tala o'yinda shubhali bo'lganda, 100 dan ortiq o'yinda muhokama qilingan. Misol uchun bizani bu sezonimizga kelib, menimcha nari borsa muhokama qilingan o'yin 20 ta yoki 15 ta bo'lgan bo'lishi. Bu 10% da, yo'q. Butun sezonda. Bu hamma yerda bo'ladi. Angliyada ham, Ispaniyada ham, baribir hatto dahshat televideniyada ishlagan taqdirlarda ham ularda ham bo'ladi-da. Hakam ham bitta penalti bermasa ham bo'lardi degan narsa bo'ladi. Shuning uchun bu sezon mana U14, 16, 18, 21 asosiyimiz ayollarning U16-si O'zbekiston Kubogi taqdirlash marosimimiz Xudoga ming qatra shukr o'zimiz o'ylagandek chiqdi bu yil. Bunga gap-so'z bo'lishi mumkin. Keyin bundan ham yaxshiroq qilishga harakat qilamiz. Shuning uchun ham men aytmoqchi bo'lgan narsam shu ediki, ahil bo'lib ishlashimiz kerak-da hammamiz. Ahalligimizga ko'z tegmasin. Xudo xolis. Deylik, siz hozir mani oldimda emas, o'zingiz vijdoningiz oldida o'tiribsiz-da. Qani vijdoningizga qarab ayta olasizmi? Sizni boshqaruvingizda O'zbekiston Super Ligasida yoki Pro Ligasida birorta ham kelishilgan yoki o'ziga xos kelishilgan o'yinlar bo'lmadi, hammasi toza bo'ldi deb. Men kelishilgan o'yinlar borligiga faktim bo'lmaganligi uchun ayta olmayman, nimaga ayta olmayman? Faqat fakt yo'qligi uchun. Men agar nimadir sezgan bo'lsam, boshqa qilgan bo'lsam, har doim bizda o'zingiz bilasiz-da, UEFA'ning qo'shni maxsus inspeksiya bor. Hamma narsa bo'yicha shug'ullanadi. Ko'pchilik uni ishini ko'rmasligi mumkin, boshqa qilmasligi mumkin. Men bilaman-ku orqadan kim qanaqa ishlayotganligini. Ya'ni shunaqa yaxshi ishlaydi, misol uchun. Sizda shubha bo'lgan o'yin, yoki sizda shubha bo'lgan o'yin, albatta o'tta ko'rilayotgan bo'ladi, ishoning shu narsani. Xo'p, mayli, bizda ko'riladi. Gap yo'q. Men to'xtayman, savol davom ettiring, gapingizni bo'laman. Bizda ko'riladi-da. Nima uchundir faqat bir tomon jazolanadi. Ko'p vaziyatlarda. U narsaga men javob berishim to'g'ri emas. Chunki men bir na jazo tayinlamayman, na u ishni ko'rmayman, men musobaqa o'tkazaman. Agar siz endi vijdon haqida berdingiz, nodiy tomonidan berdingiz, ularni men bemalol aytaman. Men aytishim mumkin bo'lgan narsa, biz yaxshi musobaqa o'tkazdik. O'zimizni narsamizdan kelib chiqib va biz 100% bu yil neutral bo'ldik hammaga. Tan olish kerak, birinchi suhbatimizda bu yil badal pullarini oshirmadik deb
aytganingiz mana endi sekin-sekin badal pullarini kamaytiryapsizlar. Nimada bo'lasizlar? Necha yildan so'ng taxminingizdan bu hisob-kitob qilinadi. PFL nafaqat klublardan badal puli olmaydi, balki o'zi klublarga ishtirok uchun pul to'lay oladigan darajadagi tashkilotga aylanadi. Bu taxminan qancha yillar o'zi sarf etilishi mumkin bu darajaga kelish uchun? Men o'sha payt aytganligimning sababi, yana bookmaker temasiga qaytaman deb. O'zi o'tgan yilning yanvarida bu tema ko'tarilgan edi. Agar shu tema bo'lganda, misol uchun, biz bu yilni o'zidan o'tardik bir sim pul olmaslikka. Real takliflar bordi chunki. Mana shu narsa, ya'ni o'rtalikda, ya'ni bu yerda iymon turadi, bu yerda iqtisod turadi, misol uchun, to'g'risi. O'rtalik. Men odam sifatida, shaxs sifatida, tashkilot rahbari sifatida emas, men bu narsani bo'lishini xohlamaydigan odamman. Juda ko'p marta aytdim, bosh qildim. Lekin shunaqangi narsalar bor, bemalol klubdan badal pullarni yig'ib tashab, mukofot pulli e'lon qiladigan darajagacha qolirdi bir yil o'zida. Bu juda bir bog'liqligi bor narsa. Chunki biz maksimal harakat qilyotimizki, harom bo'lmagan temalardan pul qilishga. Misol uchun Coca-Cola, Apex, bunaqa kompaniyalar, unaqa katta pul bermaydi baribir. Bera olmaydi ham. Bera oladi, misol uchun Coca-Cola'ni, endi abiyom dahshat. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, qanaqa aytsa bo'ladi. Bular million xil sohalar bilan ishlaydi-da. Faqat futbolga qarab qolgan joyi yo'q-ku, misol uchun. Shuning uchun dahshat pul bermoqchi bo'lganlar, o'sha boyiga azart temalar-da, misol uchun. Shuning uchun ham Yevropa chempionatini olib ko'ring, Jahon chempionatini olib ko'ring, Angliya, Ispaniya, ya'ni futbolda katta pul aylanayotgan joylarni ko'rsangiz, baribir o'sha temalar bor. Baribir taqilib qolasiz. Ya'ni siz dunyo futbolini ko'rib, o'zingizni futbolingizni shu dunyoviy futboldan kam qilmasingizni xohlasangiz, baribir o'sha yerga kirgan ko'chaga kirib chiqishga majbursiz, boshqa yo'l yo'q. Yoki aynan o'zimizni o'zimizga xos yo'nalishimizni qurmoqchi bo'lsak, biz u temalardan aylanib o'chimiz kerak-da. Xo'p, endi juda ko'pchilik shu haqida hozir so'zlayapti. Men ham sizning fikringizni bilmoqchiman. O'zbekiston UEFA-ga o'tsa nima bo'ladi? Zo'r bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Qatti yutamiz, yutqizamiz. Bu foydami, zararmi biz uchun? Ko'p tomondan foyda bo'ladi. Chunki UEFA baribir butkul boshqa tashkilot. UEFA har yili o'zini a'zo assotsiatsiyalarga beradigan pul juda zo'r. Misol uchun, katta pul to'la, yaxshi tomonlama. Bundan tashqari ba'zi translyatsiyalarimiz, o'ynaydigan raqiblarimiz zo'r. UEFA-ga o'tish endi yana ham qiziq bo'ldi hozir. Bular hozir mana millatlar ligasi bor-ku, anaqani qo'shdi-ku, Kamebollar, Argentina, Braziliya. Bu u jahon chempionatida endi. Ya'ni Afrika bilan hozir bir Shimoliy Amerika, Avstraliyani surib tursiz, Avstraliya o'zimizda, Shimoliy Amerika bilan Afrikani surib tursiz, dunyoni hamma super jamoalari bor. Hamma super terma jamoasi endi agar bunda o'ynasa, ya'ni bizning ehtimoliy raqibimiz Argentina, Braziliya yoki Italiya bo'lib qolishi mumkin. Endi o'tta chiqish darajasi bor-ku, lekin baribir saralash bosqichlarida ham yo Fransiya, yo Portugaliya tushadi-da baribir, misol uchun. U tomonlama rivojlanish tomonlama, litsenziyalash tomonlama biz ko'p narsaga erishishimiz mumkin. Endi yomon tomonini aytmayman, voqiga real boqamiz-da. Misol uchun Qozog'iston ham UEFA-ga o'tdi, mana necha yil bo'ldi hozir? 30 yil. Da qozoqlar zo'r bo'lib ketdi deyishimiz uchun hali asosimiz ko'p emas-da. Qozog'iston futboli bilan O'zbekiston futboliga solishtiradigan bo'lsak, men bu kilometr orqadamiz deb hisoblamayman. Oylik maoshlarimiz boshqalarimiz kamroq bo'lishi mumkin. Endi ko'p jihatdan ularda yuqoriroq bo'lishi mumkin, lekin o'sha oldin ham aytdim, kuchli beshlikda bizani futbolchi o'ynayapti, masalan, Eldor Shomurodov, to'g'rimi? Men Qozog'istonlik hali futbolchini ko'rmadim kuchli beshlikda, shuncha paytdan beri o'ynagandan keyin. Keyin men Argentina, Braziliya qo'shilgan bilan keling bu yo'l tomonga olaylik. Yevropaning eng futbol rivojlangan mamlakatlari g'arbiy qismida joylashgan. To'g'ri. Angliya, Fransiya, Ispaniya, Italiya, Portugaliya hammasi. Ularni ular O'zbekistonga ensasini qotirib keladi, deymi, misol uchun. Uchib kelish ham muammo. Qaysi juda uzoq yo'lda. O'zi ular Islandiyaga ham zo'rg'a boradi. Rossiya bilan Qozog'istonga o'lgan kunidan keladi. Chunki reys yo'l ularni charchatadi. Ularning taqvimi o'zingizlar bilasizlar, juda zich. Har 5 kunda, har bir haftada albatta futboli bor-da ularning, masalan uchun. Endi O'zbekistonga kelishi uchun juda ko'p mamlakatlardan to'g'ridan-to'g'ri reys yo'q, demak, ikkitaga tushib kelish kerak. Ikkitaga tushib kelsa, ular o'zini otib qo'yigisi keladi. Chunki ular bir-biriga avtobusda ham kirib o'rganib qolgan darajada yaqin, masalan uchun Gollandiya, Belgiya, Norvegiya burchagiga borganda. Endi ular shunaqa bo'lgandan keyin ular konkretna xohlamaydi, to'g'risi bizani a'zo bo'lishimiz ham. Ha, kelsam O'zbekiston bizni rivojlantiradi. U hamma o'zini o'ylaydi. Hamma o'zini o'ylaydi. Yo'lni o'ylaydi, boshqasini o'ylaydi. Shuning uchun ya'ni yaxshi kuchlilar qatoriga qo'shilib ularga intilganimiz yaxshi. Lekin masalaga real ham qarash kerak. Misol uchun ertaga O'zbekiston UEFA ga qo'shilib qolsa, men juda xursand bo'lib ketaman. Yevropa, Yevropa baribir, misol uchun.
Lekin futbolimizni muammosini ana sekkaga ham aytdim, men shu bilan o'lchamayman. Bu bir narsa, bir narsaga bahona degan narsa bo'lib qoladi. Mayli, aytmay qo'ya qoling, chunki Yaponiya bilan Koreya ham UEFA'ga o'tib rivojlanib ketamiz deb o'tirmadi-da. Ular Osiyoni o'zida shunaqangi sistema qildiki, Osiyoni o'zidan turib Yaponiya Koreya bo'lishdi. To'g'ri. Yevropaga o'tganimiz bilan siz bilan men Yevropali bo'lib qolmaymiz. Yoki odamlarimiz, muxlislarimiz Yevropali bo'lib qolmaydi. Qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar avval o'zimizdan o'zgartirishimiz kerak. Shunga qarab ish qilishimiz kerak. Osiyoda ham ham iqtisodi, ham futboli yaxshi rivojlangan mamlakatlar bor demoqchiman-da. To'g'ri. Sekera haqida so'radingiz, masalan, Sekera 0-0 dedi. Peter Hustra itimni bu maydonda sayram qildirmasdim dedi. Mana shunaqangi xorijlik murabbiylarni yurtimiz futbol haqida bildirayotgan unaqa keskin fikrlari umuman o'zbek futbolining reputatsiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydimi xalqaro miqyosda? Masalan, o'sha Sekerani aytgan gapi Portugaliya televideniyasida aylandi. Aylanmursa nima farqi bor? Aylansin. U men bitta narsani misol keltiraman. Kim kutdi Sekera kelib 1 yilda Lokomotiv zo'r klub qiladi? Men kutmadim. Masalan, uchun Xavi kelib Assadni zo'r klub qildi. Barselonaga o'xshagan tikka-taka o'ynaydigan klub qildi. Lekin aslini olganda 100% ish Xavi qilmadi. O'sha 2006-yilda asos solingan Espire akademiyasida o'nlab, 20lab ispaniyalik murabbiylarni olib kelishdi. O'sha yerdan bitta pakelini, bitta avlod yetishib chiqdi. O'sha ispancha modelni o'rganib, o'sha tikka-takadan o'rganidi Xavi. O'sha chiroyli qilib berilgan g'ishlardan uy qurdi. To'g'rimi? Endi loy g'ishdan Sekera kelib o'sha uyni qura olmaydi-ku, misol uchun, to'g'rimi? U bir necha yil ishlash kerak edi, boshqa qilish kerak edi, to'g'rimi, misol uchun? Men Lokomotiv klubini hurmat qilaman, lekin o'sha klubdan ham o'tadigan narsalarga xos to'xtalib o'tmoqchi emasman. Oldin hamma o'ziga boqadi, keyin bu yoqqa boqish kerak, misol uchun. To'g'rimi? 0-0 u natija qila olmaganligi uchun emas, men o'sha inklusigacha har doim hurmat qilganman Sekera. Kanalimda ham bor. Hakamlar hech qachon absurdiyat qilmagan, boshqa qilmagan. Yig'ib turib bitta qildi-da. Ha, qachondir natija bo'lmayotganligidan keyin ba bir nimadir ko'rsatib olish kerak edi. Bar bir nimadir ko'rsatib olish kerak edi. Lekin Lokomotiv hech kim bir sindirib tashlagan, boshqa qilib tashlagan joyi bo'lmadi o'zim bilib qaraganda. Paxtakor trenerini maydonlar haqidagi fikriga misol uchun qo'shilaman. Haqorati yomon lekin. Haqorat ba bir itga tenglashtirishi, boshqa qilishi. Lekin maydonlar haqida temasiga qo'shilaman u. O'z yili ham misol uchun tan olib aytaylik, yildan yilga baribir bitta bo'lsa ham yaxshi poyga qo'shilib boryapti-da. Navbahor, Turon, Ubu bo'li misol uchun va hozir juda ham yana jiddiy e'tibor qaratilgan rahbariyat tomonidan maydonlar masalasiga. Shu tempda ketsa 2 yilda mana shu maydonlarimiz ham ancha tartibga keladi. Oldingi maydonlarni solishtirib ko'rsiz misol uchun. To'g'ri. Yodingizda bo'lsa, o'sha ancha oldin, undan avvalgi suhbatimizda Ektor Kuper masalasida ancha gaplashgan edik-da. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi Srechko Katanets. O'sha Ektor Kuperni yo'nalishda ketayotgan odamdek sizga tuyulmaydimi? O'yin uslubi, xarakteri. Men hali Katanets haqida xulosa chiqarishga erta deb hisoblayman. Yo, uslub haqida gap ketdi. Yo, hali bu uslubini ham men uslubi haqida men endi xulosa bersa bo'ladi yangi yildan buyog'iga. Chunki o'zi bu keldi. Menimcha o'zi endi o'zbek futbolini tushungan bo'lsa kerak. Bitta boshqacha o'ynanishini futbolni. Yo, o'zi gap endi boshqacha o'ynamaymiz, aytmoqchi bo'lganim, xarakterimiz, odatlarimiz, boshqa narsalarimiz balki endi tushungan bo'lsa, mana endi u ishini boshlash kerak-da, yangi yildan boshlash. Adaptatsiyani ishini boshlash kerak, ha. Shuning uchun men u kelovni solishtirish fikridan yiroqman, lekin shaxs sifatida ham oldingi natijalar yuzasidan ham Katanets ham hurmat qilaman, misol uchun. Siz ideal zo'r tanlov bo'ldi deb hisoblaysizmi buni? Yomon tanlov bo'ldi deb bilmayman, lekin. Lekin zo'r deb ham hisoblamaysiz. Endi ideal tanlov bo'lmaydi o'zi, misol uchun. Hamma ideal o'xshaydi. Mashina tanlov bo'ldi deb. Yaxshi tanlov. Chunki birinchidan u Osiyoda ishlagan. Ikkinchidan Osiyoda ishlab turib, bizdan kuchsiz raqiblar bilan bizni yutgan. Bu katta yutuq. Iroq chiqishdan misol uchun bizdan kuchli bo'lmagan. 2 marta Toshkent kelib o'lib ketgan-da bizdan, to'g'rimi, misol uchun. Iroq kuchli bo'lmagan-u, lekin 2007-yil Osiyo chempioni bo'lganda. U Osiyo chempioni bo'lganligiga, Osiyo chempioni bo'lganligiga men boshqa chiqadiman, misol uchun. Qanaqa qaraysiz? Qanaqa aytsa bo'ladi? Misol uchun mana Falastin, Iroq bir urush o'chog'iga aylangan, hozirlik qiynalayotgan, ha, shunaqa mamlakatlar borki, u yerda futbolchi ham, basketbol ham, boshqa ham umuman boshqacha o'ynaladi baribir. U yerda haqiqiy maydondagi kurash ham bir urushga aylanadi-da o'zi. Misol uchun bir tomondan bizning tinch mamlakatligimiz, boshqaligimiz bu juda katta yutug'imiz. Lekin bu narsani futbolchilarning ham ongiga singib ketib qolishi o'zi to'g'ri emas. Chunki futbolchi gladiator bo'lib chiqish kerak-da maydonda. Masalan, o'rtoqlik uchrashuvlar bilasiz, bizga singib qolgan narsa. Futbolistlar ham o'rtoqlik uchrashuv deb qaraganda,
Iroqlar boshqalar hech qachon anaqa qaramagan o'zi. Bunda olib qaragan. Ular umuman boshqa anaqada chiqadi deb demoqchiman. Shuning uchun Iroqqa men o'sha paytda o'yinlarni mazza qilib ko'rganman. Menga har doim arablarning futboli yoqqan. Arablarning futboldan zo'r narsalari bo'ladi. Ular shunchaki Ermeniya uchun o'ynab turib shunaqa narsaga erishgan. Agar arablar o'sha Iroqqa o'xshab, o'sha Livanga o'xshab agar o'ynaydigan bo'lsa, umuman boshqacha narsalar qilsa bo'ladi. Mana hozir Qatar futbolchilari juda zo'r futbol o'ynayapti. To'g'ri. Bizning futbolimizdan kuchli misol uchun. Mana hozir savolga kechiqishini beraman. Aynan Srechka Katanitsni Srechka Katanitsga aylantirgan bu Iroqqa agressiv, psixologik kuchli, jismonan yetuk futbolchilaridir. O'sha Srechka Katanitsni Iroqqa o'zi aslida o'sha siz bizni tilimizda zelaniya, kuchli zelaniya evaziga, motivatsiya evaziga yutib ketadi o'yinlarni. Toshkentni ham o'sha yutib ketganlarda hammasi oxirda qidirib yutib ketgan o'yinni. Shundan kelib chiqib, nima deb o'ylaysiz? Bizni futbolchilarimizdan o'zingiz ham aytib o'tdingiz, baribir bizning mentalitetimiz boshqa, o'sha xotirjam, sokin hayot. Bizni bilgan bo'lsangiz, Katanits o'zini o'sha birinchi biz mashg'ulotda ham bo'ldi-ku, har safar mashg'ulot bittasini takrorladi. Agressiya, agressiv, agressiv. Bugun yutqizmaymiz bahs. Agressiv o'ynaylik, agressiv o'ynaylik. Ну, qaysidir ma'noda Iroq ko'rsatgan futbolni bizning futbolchilarimiz baribir ko'rsata olmasa, demak, Srechka Katanits asosiy qurollari bizda o'tmas ekanda degan fikr menda uyg'ondi. Shu ma'noda so'radim. Men o'zimizning futbolchilarni Iroq futbolchilaridan zo'r deb bilaman baribir. Kim nima desiz? Klass jihatidan. Klass jihatidan ham, boshqa jihatidan ham. Shunchaki to'g'ri направление kerak-da. Men boya o'sha xom g'isht deb aytdim-ku, Xavi o'zidan o'zi erishmadi degan narsa. Men o'yinlarda yuraman. Bu yil xudo xohlasa maksimal darajada harakat qilamiz. Tartib inson qo'mitasining reglamentini o'sha boshqatdan ishlab chiqish kerak. O'sha narsaga hattoki o'zini shogirdini ham kureyda turmaydigan darajada haqorat qiladigan murabbiylarga qarshi chora ko'rishimiz kerak. O'zini shogirdlarini. Maydon o'yin davrida. Ha. O'zichi trenerlarni o'qitishdan oldin ularni tarbiyalash kerak-da ko'pchiligini bizda. Juda ko'pchiligini tarbiyalash kerak. Muallimning kimligini aytsak, masalan kimligini aytaman degan narsa bor-ku, misol uchun. O'sha muallimdan boshlanadi-da hamma narsa. Eldor Shomurodov yoki Otabek Shukurov yoki Azg'aniyev yutug'i ular o'sha paytda ko'rgan murabbiylar bo'lishi mumkin. Lekin hamma ham unaqa murabbiy bilan ishlash imkoniyatiga ega emasdi. O'sha Odil Ahmedov ham Odil Ahmedov qilgan, Mirjalol Qosimov Mirjalol Qosimov qilgan ham ular ko'rgan murabbiylar-da. Bular kimlarni ko'rmadi? Gazayevdan tortib, qanaqa kuchli trenerlarni ko'rishdi, misol uchun. Guskhindiklarni ko'rardi Odil Ahmedov. O'shalar ularni boshqa futbolchi qiladi baribir. Modomiki shunaqa narsamiz yo'q ekan, biz boshqa yo'nalishdan yurishga harakat qilishimiz kerak baribir. Men ikkita murabbiyni aytaman. Ochig'ini aytaman, xafa bo'ldim men. Kimdan? Bittasi Islom Ismoilov. İkincisi Neftchini U18 jamoasi treneri mana hozir Bunyodkorman shartimizda o'shandan. Men chunki maydonda men ularni o'zini qanaqa tutishini ko'zim bilan ko'rganim uchun shunaqa qarorga keldikki, kiritish kerak edim. Bittasi misolchun Islom. Endi odamchi bu darajada bo'lish kerak emas, qaysi ma'noda aytaman? U21 o'yini ketyapti, ko'rib turibmiz. Eng zo'r chempionat U21 o'zida o'zi. Zo'r de, odamlar treneriga yoqmandi boshqa o'ynayapti. U18 komandasidan o'yinchi kelibdi Turonga. Yosh bola keldi-da U21 ga, xursand keldi. O'yinni boshdan oxirgacha haqorat qildi-da hali bolani. Bu qattan kelib qolgan o'zi, basheringa unaqa, bunaqa 18 yoshli bola sindi o'tdi. Bitta o'yinda. Bitta o'yinda sindi. O'zini murabbiydan biz o'tiribmiz, boshqalar o'tiribdi, muxlis o'tiribdi ko'p bo'lmasa ham, to'g'rimi? Shuncha bolani oldida u bolani shu darajada haqorat qilib tashladi, misol uchun. Qanaqa futbolchi bo'ladi u bola? Psixika ketdi. Razivalkaga kirganda kamar bilan urmaysanmi kerak bo'lsa? Hech kim ko'rmasin. Bolani sen shunaqa tarbiya qilgan, lekin bol sen o'zingni bol o'zingni bol. Mana misol uchun trener emasman-ku, lekin meni ham bir qo'limda ishlaydigan odamlarim bor-da. Men o'zimni bolalarim bilan Ufaga borganda, boshqa yerga borganda shunaqangi gaplashamanki, boshqalar ham mana bolalarimni o'ylashib gaplashishi kerak-da. Misol uchun qanaqa aytsa bo'ladi? Hurmatini joyiga qo'y. Ha. Sani hatto qo'lligingni boshqangni boshqa joyda bilsin, lekin qolgan joydachi senga mehri bo'lsa-chi, misol uchun Labonovskiy va boshqalar qanaqa bo'lgan? Jim o'tirgan o'yin paytida. Razivalkada nimalar qilib tashamagan misol uchun. Qani shunaqa narsa? Nima bor hammani oldida publikaga o'ynab, anu bolani onasi ham qolmadi, unisi ham qolmadi, qaytib ko'rmaysan bu yerda dedi. Ey, birinchi marta keldi 18 yoshli bola. Nima kutyapsan sen undan? O'zidan 3 yosh kattalar bilan o'ynayapti. Ikkigin, o'sha Neftchini treneri men qoyil qolganim, rezultat qildi. Neftchi U18 da chempion bo'ldi. U18 bu yil bizning eng katta yutug'imiz. Mana hamma komanda ishtirok etdi, Pro Liga bilan anaqa. Men xursand qilgan jihat, biz Super Liga bilan Pro Liganing o'rtasiga tafovutni yaqinlashtiryapmiz-ku. Bu narsa faqatgina o'sha katta ligalar bilan emas. Biz bu narsani 18 yoshdan boshlasak, ertaga yana ham qisqaradi masofa.
10 o'rinda, eng tepada 10 o'rinda. 4tasi Pro Liganing komandasi bo'ldi. Neftchi kirdi u yoqqa, yangi yer kirdi, misol uchun hech kim ko'rmagan, ya'ni zo'r liga u. Neftchi chempion bo'ldi. Asosiy o'yin Paxtakor bilan Toba Jedi bo'lib o'ynashdi. Men o'sha paytlarni esladim. Zo'r paytlar. 80 davrlar. Ha, futbolchi bo'lib, maktab o'quvchisi bo'lib o'ynab yurgan paytimizda Paxtakor Neftchisi u bomba bo'lardi, misol uchun. Xuddi shunaqa kurashdi, zo'r. Paxtakor bilan o'ynadi, 4-3 Qibrayda o'yin bo'ldi. Endi uni ham og'zidan chiqib o'tgan gaplarga men yoqimni ushladim, misol uchun. 4-3 kim yutyapti? Paxtakor yutdi. Lekin Paxtakor boshqa o'yinlarda ham ochko yo'qotdi, Neftchi chempion bo'ldi. Zo'r liga, yaxshi ketdi. Men omadini tilayman shu trenerlarga. Bittasi mendan katta, bittasi mendan kichkina. Men maslahatim, odam o'zini shogirdini nima qilish kerak emas, hech qachon. Messini ham Messi, Napoleonni ham Napoleon qilgancha, unga bo'lgan aniq bo'lgan u aytadi-yu, Hojiboy anaqasi bor-ku. Bolani kerak paytda duxini ko'tarish kerak. Shu siz aytgandek agressiv futbol o'ynash uchun olib kelish kerak. Kerak paytda uni tarbiyalash kerak. Bolani hammani oldida tarbiyalash, hammani oldida unijeniya qilishchi, u bolani kanishni agressiv futbol o'ynagan bola bo'lmaydi. Iroq bolalari, Eron bolalari tura deyman bunda bo'lib. Hech kimdan qo'rqmay boshqa trenerlar bosh boksyorlarni ham nima boksyor qanaqa agressiya qilishadi? Urishadimi, so'kib tashlashadimi? O, sen zo'rsan deydi, ko'taradi ani o'tqizib qo'yganda ozdan anaqasini olib bosh qilib, misol u boksyor o'zini zo'rligini, unga shuncha odam ishonayotganligini bilib sher bo'lib chiqadi-da. A futbolchi ham shunaqa qilish kerak-da. Uni unijeniya yerga urib, yerga urganligi misol uchun. Men orqadan gap bo'lmasin deb, o'ziga ham yetib borsin deb shu fikrimni aytdim. Bu albatta yetib boradi. Men ko'raman-da. Kameraga ishlaydigan, publikaga o'ynaydigan murabbiylarni ham bilaman. Kamera ovotganda qanaqa harakat qilayotganligini ham bilaman. Dishovi punkt deb unaqa narsalarni. Ani kameraga qarab bir boshqa qilishda qanaqa ketsa bo'ladi. O'shaning uchun ham bir xil trenerlarni tarbiyalash kerak, boshqa qilish kerak deganim. Mana o'sha Turon haqida boshqa chiqqan paytda ham bizani nima qilib tashlash kerak, o'qitib tashlash kerak, zo'r. O'zimizga o'xshagan yorib chiqyapti, o'sish kerak islom ham. Kamdek ko'raman misol uchun. O'sish baqiroqlik bilan bo'lmaydi hech qachon. Baqir chaqir bilan emas, o'zi baqir chaqir qiladigan joy bo'ladi misol uchun. Biz ham o'zimizni misol uchun kurashadigan joylarimizni bilamiz, uni publikaga emas-da misol uchun. Bolalar o'tiribdi, sudya kelyapti. Hali o'yin bo'lmagan. Voy, men sudya ham bu bizni sindirishga kelyapti, короче. O'yin boshlandi. Ha, bu bo'l, tamam, anaqa tamam. Men bolalar qanaqa o'ynaydi maydonga chiqib. Sen bolalaringga qara, sudyalar kelyapti. Katta ehtimol bilan etiklar xop narikamandagi simpatiya beradi. Bizaga farqi yo'q. Sudyasi bilan qo'shib yitamiz. Bizani kuchimiz yetadi. Salla zo'r salla. Boshqa chiqar bolalaringni shunaqa qilib. Nima qilasan? Ularni ham duxini tushirib sindirishga kelyapti, o'qiyapti. Endi bolalar shunaqa eshitdim treneridan. Maydonga tushib kel, har bitta svistok bo'lganda sudyaga agressiya kuchayib boradi-da uni. Chunki trener aytdi-ku. To'g'ri aytyapti deydi. U to'g'ri chalyaptimi, noto'g'ri chalyaptimi? Har bitta sudyaning qaroriga agressiya, agressiya u futbol bo'lmaydi keyin. Norozilik namoyishi bo'ladi. U futbol bo'lmaydi. Shuning uchun men nimaga Berdiyevni hurmat qilaman? Misol uchun, nimaga Qosimovni hurmat qilaman? Nimaga bo'lmasam Etiylu kim yana misol uchun? Igor Shkvidinni hurmat qilaman. Ular ham agressiyasi bor, sudyaga baqirib qola, so'kib qoladi, lekin buni o'ynaydigan, mana tekis maydonda o'ynaladigan futbollar bo'ladi-yu. O'sha futbol futbolni rivojlantiradi-da. Baxtiyor Sattorovdan sitata keltiraman va bitta savolga men javob berishingizni xohlagan bo'lardim. Baxtiyor Sattorov o'sha sobiq Sherdor jamoasini rahbarlaridan biri. Diyor yaxshi jurnalist, o'rtacha sharhlovchi, lekin futbol mutaxassisi emas. Sherdor jamoasining sobiq rahbari sizni o'sha Samarqand hokimi o'rinbosari bilan uchrashganingizni va unga Sherdor jamoasini o'sha moliyalashtirmaslikni so'raganingizni aytgan o'zining avvalgi intervyusida va sizni baribir yaxshi futbol rahbari emasligingizni ayblagan sababi u inson bitta men sitatasini o'qib o'tirib juda uzun ekan. Diyorga nima farqi bor? Agar meni 5 milliard pulim bilan Pro Ligaga qo'shilsam, bu Diyor vazifasi professional futbol ligasida puli bor, yaxshi jamoalarni ko'payishi, o'sha tashkil etish u Samarqand hokimi bilan uchrashishi, hokim o'rinbosari bilan uchrashishi va bizga pul bermasligi kerakligini aytishi qanchalik to'g'ri? Aynan o'sha Diyor bilan o'sha hokim o'rinbosari suhbati yakunlangandan so'ng bizni chaqirtirishdi, borsak, sizlarning futbol rahbaringizga bu narsa, bu klub kerak emas bo'lsa, bizga ham kerak emas, kechirasizlar deb Sherdor jamoasi to'xtatildi. Endi savol shundan iborat. Siz bu vaziyatga qanaqa munosabat bildirasiz? Oddiy munosabat bildiraman.
Agar tarix yana qaytar takrorlansa, yana xuddi shu fikrlarni borib aytaman Samarqandga. Lekin bu aytgandek aytmaganman, men Samarqand viloyati hokimi. O'shani sizning versiyangizni eshitmoqchiman men. Birinchidan Baxtiyor Sattorov o'tdi kirmagan, adasi kirgan. Bular klub tashkil qilishgan. Xususiy klub deb olib kelishgan. Birinchi yo'g'i. Biz uni Samarqand hokimiyatidan pul olishini aniqlaganmiz. Ikkinchidan, Sherdorda o'ynagan futbolchilar bilasizlar. Oylik maoshlarini qaytarib qo'yganlarni ham yaxshilab surishtiriladi. Qarzdorligi bor yo'mi? Surishtiriladi. Nima qilganligini hammasini surishtirib olaydi. Tuman hokimlariga borib boshuro futbolga pul berasan deb bu ana nima deydi ana? Bir shantaj qilib, qo'rqitib, kunda chiqarib yuboraman, daryoda chiqarib yuboraman, u qilmasang, bu qilmasang deb futbol qilganni qilmagan yaxshi. Ana Turon, Andijon xususiy klub deymiz. Yangi yer ham xususiy klub. Dinamo Samarqand de yure davlat klubi bo'lgani bilan de facto xususiy klub. Agar men juda katta minnatdorchilik bildiraman, Samarqand viloyat hokimiyati 1 tiyin bermasdan Dinamo'ni qisqa byudjet bilan cho'tki qilib olib chiqishdi Superligaga. Joy-joyiga ishlatdi. Joy-joyiga. Buxorodan smetasi qancha kamaydi Samarqandda? Innami hech qanaqa bo'lib chiqdi misol uchun-da. Endi borib aytib turibmiz biz. Men o'sha Samarqandning rahbariga bo'lgan gapni aytaman. U bechiralar pul bergisi kelmayapti, yo'q. Ular Samarqandning yo'llarini yaxshilash kerak. Samarqandning sog'lig'ini saqlashini yaxshilash kerak. Samarqandning oliy ta'limini yaxshilash kerak, maktab ta'limini yaxshilash kerak. U bechiralarning shuncha ishi bor, Sherdorga pul berishdan tashqarida. Biz borib aytdik. Bu komanda shunaqa. Inspektordan ham odam borgan. Bu komanda mamaqamaqa shubhali o'yinlarda aniqlangan. Bu komanda hammasini sanadik. Agar sizlar, ya'ni siz o'zingizga qo'l qo'yib bergan smetalar bor. Mana bizda turibdi smetamiz. Shu smeta bo'yicha pul ajratmagansizlar komandaga. PFLdan ham qarzi bor, bundan qarzi bor, futbolchilardan shikoyatlar tushgan, shuncha qarzi bor. Bunaqa komanda qilsanglar qilmaydi deganman men. Sizlarning asl vazifangiz birinchi bo'lib xalqqa ta'limini, shifosini, boshqasini o'ylash, to'g'rimi? Undan keyin futbol deysiz, to'g'risini aytganda misol uchun. Ya'ni sizlarda Samarqand degan komanda bor. Agar shu Sherdorga pul ajratib, yo'q, biz qilamiz. Mana bu yerda qolib ketayotgan bolalarimizni kak farm klub qilib qilamiz, biz turib beramiz, menimcha, deb smetani o'zingizlar tasdiqlaganingiz bo'yicha eblab bersangiz, biz mingdan ming rozimiz, komandani qo'shamiz. O'tgan yildagi xali hasrat bo'lib, yolg'on dokumentlarni qarzga botadigan bo'lsa, bu komanda ikkinchiligida o'ynasin, bizga kerak emas. Siz majburmasiz bu komandani moliyalashtirish kerakligini. Adasi eshitgan bu gaplarni. Istagan joyga borsam shu gapni gapiraman. Mana bugungi kunda Samarqanddan bitta Unirate degan komanda keldi o'ziga. Xalqaro maktab ochishgan, xalqaro universitet ochishgan, xalqaro o'quv kursi ochishgan, shunaqa narsalar qilib ligada o'ynashmoqchi. Shunaqa xursand bo'lib ketdim. Yangicha yo'nalish, yangicha yondashuv. Davlatdan pul so'ramayapti. Davlatdan yer so'ramayapti, ligota so'ramayapti. Men deyapti, o'zimizning talabalarni sog'lom turmush tarzi uchun deb ko'rsatyapti misol uchun. Shunaqa komanda men aytdim karuchi. Men ularga birinchi navbatda ikkala uylanib dedim. Ayoli Slovakiyada ekan. Anaqa rasa savollar berdi o'zbek futboli. Ya'ni investitsiya kiritdi de futbolga misol uchun. Nima bo'ladi? Men sizlarni dedim taqdirlash marosimimizga taklif qilaman dedim. Kelinglar, ko'ringlar, biz bilan birga bo'linglar dedim. I Samarqandga boraman dedim. Hammasini borib o'rganib dedim. Nima yordam kerak bo'lsa berib, men maksimal darajada sizlarga va'da bermayman dedim. Men sportivni prinsip hurmat qilishim kerak. Maksimal darajada litsenziyalash jarayonlarini o'rganib harakat qilaman, sizlarga katta yordam berishga dedim. Toshkentda Do'stlik degan komanda. Zo'r poli qildi mana, borib ko'rdinglarmi yoki yo'q, maktab orqasiga polilar qurdi, bosh qildi. Xususiy davlatdan bir tiyom yo'yapti. O'shalar kelmoqchi misol uchun. O'shunaqalarga yordam berishimiz kerak-da. Davlat pulini sog'ib, sog'ib, sog'ib yuradiganlarga emas. Sherdorlar qattan g'oya olgan, bilasizlar. Men o'tgan safar intervyularimda aytganmanki, mana Andijon 2000-yildan beri ham yerdan pul oladi, ham Andijon hokimiyatidan pul oladi. 3 yil bankrotgacha olib borishadi. Bitta yo'q qolishadi, keyin qilishadi. Bunaqa narsalar shunaqadan bo'laladigan, qo'zqoringa o'xshab. Bu zo'r sistema bo'lganda, pul yetishi. Biz unaqa narsaga 100% qarshimiz. Men oxir men toki shotda ekanman, bunaqa narsaga 100% qarshi turaman. 100%. 10 ta sherdor kelmaydimi? Ja qonunlarni zo'r bilar ekan, bosh qiladigan, yozmagan joy qolmadi. Men qo'shnimga yozmadim menimcha. Bemalol yozsin. Bemalol yozsin. Mana himoya qiladigan ortimda qonunlarim turibdi. Konstitutsiyamiz turibdi. Mana himoya qiladigan reglamentlarim turibdi. İstegen joyda istegancha gaplashib ketaveraman. U meni bolalarim, shogirdlarim shuncha bola ko'chada qoldi, nega ko'chada qoldi? Ikkinchiligi futbol emasmi? Sani moliyaviy imkoniyating boshqa yordam bermayotgan bo'lsa, bolalaringni pulsiz qoldirayotgan bo'lsang, sendan norozi ustingni yozyapti, nima qilasan birinchiligiga? Ko'tara olmaydigan toshingni ko'tar. Mana mashalda ishlayapti hozir. Xo'p, men o'sha paytda aytganman. Ma'mula ham men mehnatini hurmat qilaman deganman shu ikkita sotdor. Adasi Dinamo Samarqandda ham ishlagan, bilasizlar.
Suriyada kanaka işleyen, nama kıyken, ahire kanaka bilen tügeyken biriydi. Şöndeyim ettim. Şunca mehnat kılışı vardı. Samarkand dinamaya yordam bire kalırsın şöyle. Eğer şu ikide şahske, ailevi, kemendege, atalı devlet şunca pulu keçişkede böyle diyen olsa, bitti Samarkand dinamaya kanaka doğru bir sıfatiyle direktör bulsun, bitti tekniski direktör bulsun, faydalanıyla o zilanı kara gözü bitti misal için. Eğer Samarkand dinamaya bile nama doğru bir kelişim işlaşı olma yapken olsa, o ulanı mağmaz değil misal için. Ben şu Samarkand'dan çıkan kemende var, kolumdan kengen şey oradan bir şey hareket kılama. Ben rehberden oradan topşuruklarım şuna kadar değil misal için. Eğer adam uzunun pulunu tikiyotken olsa, boş kıyotken olsa, bizi ulanla min mert işleşke tayyarımız. Bana Turan'ın rehberi Alın Khan'a kildi bir yaptı. Anca'nın rehberi Cüret'e. Aldan kıyotdu. Erteğinin şu kemendilik bugünkü Bunyadkar Paxtakor'u oranı da böyle değil mi misal için? Yani bizi kulüplerini hususiyleştiriş diyen prinsipi aldık mı? Ben o şu prinsipi için yürüyorum. Buna kana kadar bir galata galata gepleri uçup başa kılıp yürümeyeyim ben. Şu an için futbol mutakassi diyenler ben çünesiz. Neyse, kısa kaldıran bu savallı. Başıda kısa kaldıran keyin yo'q bo'ldi, mana bu yerda. Tipa futbol mutaxassisi emasdi deyu. Nima o'zi futbol mutaxassisi? Endi siz bilmaysiz, haqiqatda mana buni. Aytayapti-ku futbol mutaxassisi emasdi. Yo'q, mendan so'ramang bu, mani savolim emas u. Sizlar keyingi safar chaqiringlar-da, o'sha savolni beringlar. Albatta chaqiramiz. Men misol uchun yo'nalishim xalqaro jurnalistikani men tamomlaganman. Men yaxshi o'qiganman. Normal anaqa qilganman. Futbolga jurnalist bo'lib kirib kelgan odamman, sana beraman. Avaz Berdiqulov. 10 yillardan oshdi OFKni qanaqa a'zosligini bilasizlar. Yaxshimi yomonmi Alisher Nikimbayev. Sanjar Rizayev. Baxtiyor Mametov. Alim Arifov. Xo'p, bizni deylu misol uchun. Ya'ni futbolda mutaxassis Azamat Abdurayev ham mutaxassisligi nimaligini bilasizlar misol uchun. Qatta o'qishi senga nima aloqasi bor? A futbol futbol o'sha paytda menga adam aytdilar-da, Diyor, bular seni yuzingga ko'p soladi, bosh qiladi, o'g'lim. Sen fizikulturdagi topshirib o'qigindir, 3 yil o'qidim men. Futbol fakültetini tamamladım ben şu üniversitede. Bu yıl diplomamı aldım. O zaman domlalarımı, dekanlarımı misal için anakaya çakırdık bizi. Bana takdirlash marosimiga başa kıldık. Eğer futbol mutaxassisi bo'lishim, o'shatda o'qishim bilan o'lchanadi degan bo'lsa, ben onu ham bitirdim. Endi mutaxassis degan agar unvonni menga o'sha Sherdor rahbari beradigan bo'lsa, grubo gavari tupurdim ben unga. Ya'ni davayti shunaqangi narsa qilaylikki, yozuv chizuv bilan, hokimiyati pulini so'rish bilan emas. Davlat pulini yish bilan emas. Agar men qaysidir amandani boshqara davlatdan pul olayotgan bo'lsam-chi, tiyin-tiyinimgacha javob berish kerak. Chunki davlat futbolga yordam beryapti-da. Nimadirdan siqib futbolga beryaptimi? Biz unichi ko'zimizga surib oqlashimiz kerak-da. Ertaga shu davlatga siz bergan pulga mana qanaqa narsa qilib berdim deyishimiz kerak. Davlat juda katta yordam beradi. Juda katta yordam beradi. Bolalar futboliga, boshqa futbolga. Lekin biz u pulni olib yeyishimiz kerak emas. Biz joy-joyiga qo'ysak futbol rivojlanadi, to'g'rimi? Men shuning uchun u Sherdor bo'ladimi, u Andijon bo'ladimi, boshqami? Bunaqa narsaga oxirigacha kurashaman. Bundan keyin ham kurashaman. Amerikaga nima ketmagansiz, ketish imkoniyatingiz bo'lib turib. Vaqt o'sha ketmaganingizga hozir afsuslanasizmi? Yo'q, afsuslanmayman. Men agar qanaqadir qaror kelgan bo'lsam, afsuslanmayman. To'g'risini aytaman. O'sha farzandlarim dunyoga kelgandan keyin ben to'xtatdim chetelga ketish fikrini boshqa narsa. Bunga qadar nima uchun bo'lgan bu fikr sizda? Endi misol uchun biz 3 o'g'ilmiz. Ba'bir men har doim xohlaganman hayotimizda 2 ta shahar bo'lishini. Men shunaqa odamlarga havasim keladi. Misol uchun viloyatli do'stlarim bor-da. Hayotida minimum 2 ta shahar bor. Misol uchun Surxondaryoli kursdoshlarim bor. Toshkentda yashaydi, oilasi Surxondaryoda. Hayotida 2 ta shahar bor-da. 2 ta shahar ham uniki. Va bu zo'r narsa. Iloji bo'lsa shunaqa narsalarni ko'paytirish kerak. Shunaqa odamlar bor, 2 ta davlatda teng ko'radi. Biznesi Turkiyada, Turkiya O'zbekiston, O'zbekiston Gruziya, O'zbekiston Yaponiya. Bu globallashish, bu bitta joy bilan bog'lanib qolmaslik, bu katta kuch. Ayniqsa erkak kishi bitta joy bilan bog'lanib qolish kerak emas. Endi men masalan Toshkentda tug'ilganman. Toshkent tug'ildim-da, universitetlarim ham shu yerda, maktablarim ham shu yerda, har kuni ota-onamning oldida bo'lganman-da, masalan. Musofirchilikni ko'rish uchun ham adam uchala o'g'illarini ham chetda o'qitganlar baribir. Misol uchun men Indoneziyada o'qib kelganman, bitta ukam Xitoyda o'qib kelgan, bitta ukam Malayziyada o'qib kelgan. Ya'ni musofirchilikni ko'rlaring deganlar, to'g'risini aytganda. Ota-onasi yashashi, boshqa qilishi, hayotni ko'rlaring deganlar. Chunki kursdoshlarimiz kichkinaligidan viloyatli kursdoshlarimiz ko'rgan shu narsani. Ota-onasiz bo'lgan, boshqa qilgan, birga borardi o'tirishligi, to'g'rimi? Ana aytadi, stipendiya olgan kuni shashlaydi, qolgan kuni nimasi bo'lsa bo'lishadi, shunaqa bo'lgan. Men har kuni ota-onam uyiga borganman, misol uchun. Shunaqa narsalar bo'lishini o'ylaganman.
ishlayman, boshqa qilaman, lekin qolib ketish niyatim bo'lmagan. Men chunki ota-bobolarimmi, boshqalarimmi qabr o'shdi. Men ota-onamni ham shunga qo'yaman. Kelajakda o'zim ham shunga qo'yaman. Men kelaman. Shunchaki pul ishlab, boshqa qilib, nimadir kelib, uyimni, mashinamni qilib, bitta magazin ochib qo'yib, har doim orzu qilaman. Har doim orzu qilamanki, Xudo xohlasa bolalarim maktab yoshiga yetganda, boshqa qilganda, ularni o'zim olib borib, boshqa qilib, qanaqada kichkina biznesdan bo'lsa-chi, xotirjam, ularni anaqa qilib olib borib yurish xohlayman. Ortiqcha narsa kerak emas o'zida. Shunaqa niyat qilganman. Endi bolalarim dunyoga keldi, boshqa qilgandan keyin men juda ehtiyotkor bo'lib qoldim, balki boshqa bo'ldim-da. Masalan, bu yerda hozir farzandlarim bir mazasi bo'lmay qolsa, yoki nimadir bo'ladigan bo'lsa-chi, yoki yosh o'tgani sarimi qadrlidi-da odam mana. To'g'ri. Sindoshlarim bor, oshna og'aynim bor, to'g'rimi? Masalan, yaqinlarim bor, hurmatim bor o'zimga yarasha, boshqa ham bor va ota-onam shuddi-da muhimi. Men sportsuz 14 va 16 yoshli bolalar o'rtasida O'zbekiston chempionatini to'liq translyatsiya qilib berdi, o'sha shaharlari bilan eksklyuziv, o'sha videolarni ko'rmagan bo'lsangiz YouTube kanalimizda bor barcha musobaqa. Lekin shu vaziyatda shaxsan meni bir narsa e'tiborimni tortdi. Ayrim klublarimizni, o'sha yosh futbolchilarini 14 yoshga kelgan formani 16 yoshli bolalar ham kiyganini ko'rdim-da, shu jamoanikini va qanaqa tushundirsammikin? Tafovut juda ham katta. Paxtakor bilan solishtirsak, kerak Paxtakor Bunyodkor bilan solishtiramiz-da, o'sha viloyatdan kelayotgan yosh yigitlar. Chunki o'z ko'rdingiz, biz sportda o'sha bo'sh payt rasa kvadrat o'ynadik, o'zimiz shu bolalar bilan rasa futbol o'ynadik. Aka-ukada shu o'tkizdik shu musobaqalarni hammasini. Va bu narsa meni shaxsan meni xafa qildi. Juda kelaman, ko'p demayman, 60% o'sha turnirda ishtirok etgan bolalarni formasi, libosi, epikirovkasi ayanchli holatda. Endi men shunaqa savol bermoqchiman. Masalan, siz bilasiz, davlat har bir klubga qancha pul ajratishini va nahotki o'sha klublarda, shu milliard-milliard oladigan klublarda shu 14-16 yoshli bolalar uchun butsa chiroyli epikirovka berishga pul bo'lmasa. Insof bo'lish kerak, pul bor. Pul bor lekin, insof bo'lish kerak, chunki mana o'zingizlarga ham aytdim o'sha yerda, bu odam shunaqa o'zi yemasa ham bolasiga yediradi. O'zi ichmasa ham bolasiga ichiradi, kiyintiradi uni. To'g'ri, misol uchun ota-onalarimiz ham bizdan shunaqa qatta qilishgan. O'shalar ham shu kamandani bolalari. Biz sizlarni taklif qilganligimizni bir o'zingizni ko'zingizlar bilan ko'ringlar dedik. Chunki sizlarning ham vaqtingiz bo'lmaydi, asosan katta futbollarga borasizlar, bola futbol fanada. A biz nimaki primoyga olib chiqdik sizlar bilan kelishib. Hamma ko'rsin dedik-da shu narsani va hammasiga ko'rsatdik. O'sha formalar mana butun bolalar kamandalariga qilib bersa, bitta yaxshi forma getrisi bilan 120 ming so'm, 150 ming so'm. Kamanda uchun arzimagan pul. 30 ta bolaga olib bersa bo'ladi. Endi bitta kiyintirib qo'yishmi? Shu Namanga men atayrab ichigacha kirib qiziqib chiqdim. 1 million so'mga bitta jamoa. Bitta yo'q, bitta bolaga o'sha qishda ham kiyadigan, yozda ham kiyadigan, 1 yilga yetadigan. Ha, yetadigan 1 million so'mga yaxshi narsa olsa bo'ladi. Yaxshi narsa olsa bo'ladi. Mana misol uchun har doim biz reglamentga ham yozuvdik shu bandlarni. Xato biz yozishimiz kerak emas. Ya'ni bolachi, mana Real bolasi ham, Barselona bolasi ham xuddi shu formadan kiyadiki qadriyat bo'ladi-da u. Mana anu ha, o'sha formadan kiyadiki o'zini kichkina shu Barselonaning bir qismi deb his qiladi. O'zini Real bir qismi qilib, bizda Paxtakor mana ko'rdinglar. Xuddi shunaqa qilib beradi. Bunyodkor. Bunyodkor yoki boshqa o'zini hurmat qilgan kamandalar. 1 million so'mdan bo'lsa, nechta bodros bor. Bor ana 100 million so'm, 200 million so'm bir yilga shu bolalarga ketsa borki, hech balo emas. Hech balo emas. No, buning uchun odamlarga insof kerak azgina. Men tushunaman, masalan, korxonasiga borganda smetasini azgina qisqartirishi mumkin. Shu smetasi qisqarganda bular nima qiladi? Bolalardan, ayollardan qisqartirib tashlaydi, misol uchun. Ko'zga ko'rinmaydigan narsalarni olib tashlaydi. Ha. O'zimizda ham shunaqa, misol uchun ertaga oyligimiz pasayib qoladigan bo'lsa, nimaga olib kelyaptiki? Men agar oyligim pasayib qolgan bo'lsa, hozirgi ro'zg'orimda nima qilishim kerak? Bolalarimni yeb ichishdan, ayolimdan qisqartirib, o'zimni o'rtoqlarim bilan qozonqob yeyishimga boshqani olib qolmayman-ku, to'g'rimi? Men birinchi bo'lib bularni qisqartiraman, shu tobi bular ana bular tinch bo'lish kerak. Kamanda ham xuddi shunaqa narsada, shu ko'z bilan qarasa. Danger loyihasini endi so'nggi qismini eksklyuziv tarzda olamiz. Men hozir sizga blitz savollar beraman, qisqa. Siz xohlaganingizcha javob berasiz. Xohlang qisqa, xohlang bemalol. Odil Ahmedovni o'zbek futboliga rahbar sifatida kirib kelgan 3 ta so'z bilan tasvirlang. 3 ta so'z bilan? Shijoat, umid, maqsad. Bugungi o'zbek futbolini pastga tortayotgan 3 ta kamchilikni sanab bering. Xo'p, kadrlar yetishmovchiligi,
Bolalar futbolidagi noto'g'ri mexanizm. Futbol klublarining hisobdori emasligi. Yillar o'tib sizni qanaqa inson sifatida eslab qolishlarini xohlaysiz? Yillar o'tib mana. Toza inson sifatida eslab qolasizmi? Bil. Oxirgi marotaba kimdan va nima uchun uzr so'radingiz? Benimce ayolumdan soranım şekil. İşi bilen bağlı bir bölü bende. Mesela bir ilaçtır gelip etti. Nasıl yine dilini ağrıtıp koyuyken bosa. Lekin uzur kop sorayım mı? Uzur soruştan gelmiyor mu? Kandı hısletki ilgin insanlarını hürmet kılasız ve kandı hısletki ilgin insanlar bilen bir cöyde oturan mısınız? Mart insanlarını hürmet kılaman. Çeşitli insanlarına hürmet kılaman. Samimi insanlarına hürmet kılaman. Kimle bilen bir devrede oturan mısınız? Sadakatli. 200 demeçle bilen. Şimdi senesi kop çıksa kediyi gül, lakin yakışı bulmayken odan bozu bil ne diyor. 200 demeçse kediyi gül. Şey. Diyar İmam Hoca Efuz'un yakışı insan da kusaplıydı mı? Ben yakışı insan mı? Kuchli jurnalist va zo'r futbol rahbari bir xil fikrlashi mumkinmi? Albatta. Xo'p, Masharipov yoki Shomurodov? Endi g'alati savol u. Bittasi. Shomurodov. Xo'p, pul yoki mashhurlik? Pul. Shatskix yoki Genrix? Shatskix. Manchester City yoki Liverpool? Liverpool. Manchester City yoki Liverpool? Liverpool. Anzur Ismoilov yoki Aleksandr Fyodorov? Anzur Ismoilov. Zidane yoki Ronaldinho? Zidane. Hoji Materkinov yoki Husayn Norchayev? Mashinasi qiyiroq bo'ldi endi. Yo'q. Lekin aytilganidan o'zi hammasini hurmat qilaman. Yo'q, Hoji Materkinov yoki Husayn Norchayev? Blitz, blitzligi ham shunda dedik. Hoji Materkinov. Rauf Inelyev yoki Ektor Kuper? Rauf Inelyev. Xo'p, tushunis bilan tugatamiz. Qaysi jamoa muxlislari aktivroq, Nasaf yoki Navbahorniki? Navbahor. Diyor ki, bugungi ajoyib suhbat uchun, haqiqatli uchun rahmat etamiz. Suhbatimiz so'ngida sportchi o'z kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Intilagim hammani uyda xotirjamlik bo'lsin. Hech kim uyda betob odam bo'lmasin. Bu yil kimgadir nimadir arman bo'lib qolgan bo'lsa, Xudo xohlasa, yangi yilda o'sha narsaga erishsin. Men bitta hurmat qiladigan odamim bor, Qahramon aka Aslanov. Endi hazil huzur qilib yaqinda Twitterda yoz, ana qildi, qatkadir intervyu berganimda Jacob o'ylantirdi shu narsa. Javob berayotganimda xuddi kimdandir bir alamzada deb boshqadagiga o'xshab qolganman-da, haqiqatan. To'g'ri gap. Chunki har kuni kurashi, har kuni raqobatda shunaqa narsaning ichida bo'lganingdan keyin odam anaq bo'lib ketar. Avtosahnaga. Ha. Lekin keyin do olib qarasa o'zi mana shu odamlarimizni o'ylantirayotgan, asabiylashayotgan turayotgan narsalar bor. To'g'risi hech narsa emas ekan-da o'zi. Solu oila birinchi o'chirdi. Hech qachon qo'rqmaslik kerak, nimadir yo'qotib qo'yishdan boshqa hamma narsa omonat baribir. Yoki ish, yoki boshqa narsani. Mana mash pandemiya davrida ham anaqa bo'ldi-yu. Boy odamlar, mana boy, puli bor, boshqa virusdan saqlab qola olmadi. Ya'ni Xudo ne'matini berishni to'xtatgan bo'lsa, o'zi odam qabul qila olmaydi-yu, yo'lmaydi hech narsani. Rizq tugagan bo'lsa. Yoki bo'lmasam agar rizqi nasibasi davom etayotgan bo'lsa,
profilli direktor bo'ladimi, oddiy gazetani muxbir bo'ladimi, boshqa bemalol yashasa bo'ladi. Muhimi. Shuning uchun men har doim xohlardim odamlarimiz orzu qilishdan, nimagadir umid qilishdan to'xtab qolmasligi kerak. Eng muhimi yaqinlarimizni sog'ligi, salomatligi, shuning uchun sog'lik, salomatlik, xotirjamlik. Men o'zi Twitterdan ham o'zi xotirjam degan narsa bu eng zo'r narsa-da. Yurak xotirjam bo'lsa, odam uydan, yaqinlaridan xotirjam bo'lsa-chi, hamma narsa tatiydi, tatiydi, o'xshaydi. Shuning uchun faqat yaxshi niyatlar bilan o'zimga nima yaxshi narsani ravo ko'rsam, sizga ham, sizga ham, boshqa beginalarga ham so'rayman. Keyin shu yilda majbur bo'lgandirman, boshqa qilgandirman. Kimmidir ko'yinni o'ritgan yoki ish yuzasidan boshqa qilgan bo'lsam, men hammadan uzr so'rayman. Bo'lib turadigan narsa. Muhimi ko'ngilga olishmasin, boshqa qilishmasin. Agar omonat gapligi bo'lsa, qop ketgan narsaligi bo'lsa, iloji bo'lsa ko'rishib olasiz. Yuzimga yetsin. Bu yaxshi narsa-da. Bu yaxshi narsa. Shuning uchun shu, yana nima deyman? Aka, suhbat uchun kattakon rahmat. Sizga rahmat.